بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صالحلارımızın hayatlardan, ularını sözlerden, fiillerden ibret alıştıkta devam etmemiz. Bugünkü esletmeni Ata bin Ebu Rabah rahmetullah aleyh merhamet kıladılar. Ata bin Ebu Rabah rahmetullah aleyh merhamet kılıp etediler. İnne racule le yuhaddithuni bil hadithi fe unsitu كأني لم أسمعه وقد سمعته قبل أن يولد. أجايب إسلتما أجايب بر بز üçün تعليمي özlerine fiillerde bugün narsalarını bayana. Bugün sözünü tercüme kılıştık tanıdı bir narsana etip özümüzgi oyna koyup otamız. Bugün hamma akıllı. Hammamız hamma narsana bilemez. Biron bir insan bizge nasihat bir mahcup olsa, maslahat bir mahcup olsa, agar biron bir narsani eslatmoqchi bo'ladigan bo'lsa, darrov o'zim bilaman deyishlikni boshlaymiz. Buni eshitganman, buni o'qiganman, buni yaxshi bilaman deymiz. Ato bin Abu Rabohni nasihatlariga nazar soling. Aytyaptilarki, menga bir kishi bir gapni gapirardi. Biron bir inson kelib gapiradigan bo'lsa, o'shani xuddiki hech qachon eshitmagandek eshitardim. Vaholanki, men u gapni, u aytayotgan xabarni, u aytayotgan ma'lumotni u inson tug'ilishligidan oldin eshitganman. Shunday bo'lsa ham, u aytayotgan gapni birinchi marotaba eshitayotgandek eshitardim, deb Ato bin Abu Rabah rahmatullohi alayh nasihat qildilar. Bugun biz eshitishlikni bilmaydigan insonlarga o'xshab qoldik. Xuddi quloqimiz og'ir, eshitmayapmiz. Eshitishga toqatimiz yo'q. Bugun biz eshityapmiz. Yolg'on, g'ibat, chaqimchilik, har xil musiqalar, har xil seriallarning gaplari, o'ldim, kuydim, qoldimga o'xshagan so'zlar, safsada gaplar, so'kishlar, haqoratlar bo'lsa eshitamiz. Lekin biz uchun foydalik bo'lgan nasihat, dinni xabari, dinni ma'lumoti, dinni ko'rsatmasi haqida bizga gapiradigan bo'lsa, ota-onalarimizning nasihatlari, solihlarimizni, ilm egalarini pandlari agar bizga keladigan bo'lsa, buni bilaman deydi. Buni eshitganman, buni o'qiganman, buni yaxshi bilaman o'zim deb qo'yadi. Xo'p, bilsang, nimaga amal qilmayapsan? Nima uchun hayoting musulmonning hayotiga o'xshamaydi? Nima uchun hayoting biladigan insonning hayotiga o'xshamaydi? Chunki sen biluvchilar qatorida emassan. Bilganingda amal qilarding. Aslida sen hech narsani bilmaydigan insonsan. Demak, bizdagi eshitish odobini yo'qligi, eshitishlikda to'g'ri munosabatimiz, muomalamizni yo'qligi bugun bizni ko'p halokatlarimizga sabab bo'lib turibdi. Ko'p mushkulotlarimizga sabab bo'lib turibdi. Ato bin Abu Rabah buyuk tobiinlardan. Makkada fatvo bergan, insonlarga ilm tarqatgan, ziyot tarqatgan, ilmi o'ziga foyda bo'lgan va insonlarga ham manfaat bergan zotlardan. Nima uchun desa, ular shu narsaga loyiq bo'lganlari uchun. Qanday qilib loyiq bo'ldilar? Nima xulqlari bor edi? Xulqlaridan bittasi. U kishi biron bir insondan bir narsa eshitadigan bo'lsalar, xuddi birinchi marotaba eshitgandek eshitardilar. Vaholanki, gapiruvchi odam tug'ilishidan oldin u xabarni eshitib bo'lgandilar. Mana shunday eshitishlik insonga foyda beradi. Mana shunday eshitishlik to'g'ri eshitish bo'ladi. Musulmon inson har doim eshitishlikni biladi. Alhamdulillah, Alloh bizga quloq berdi. Quloq sama. Eshituvchilik xususiyatimiz ulug' ne'matlardan bittasi. Eshitishni o'rganaylik, eshitaylik. Zero mana bu eshitganlarimiz bizga foyda beradi. Bizga manfaat beradi. Inson tilini qulog'idan orqaga qo'yish kerak. Har doim eshitib, bilib, o'ylab, undan keyin so'zlash kerak. Undan keyin hayotga chiqish kerak. Ana shu inson to'g'ri muomala qilgan, to'g'ri hayotini tasarruf qilgan inson bo'ladi. Bu narsani biz anglashimiz uchun solihlarimizni hayotlariga nazar solamiz. Demak, Ato ibn Abu Rabohni fe'llari o'zlariga yordam berdi. O'zlariga najot berdi. Siz ham najotni xohlaysizmi? Solihlarga o'xshang.
Alloh taboraka va taolo hammamizni avvalambor o'zimizni aytganlarimizga amal qilishligimizni, solihlarimiz kabi hayotimizni to'g'ri o'tkazishligimizni Alloh haq subhanahu va taolo o'zi muvaffaq qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.